Assalomu alaykum, hurmatli akalar, kattalar. Xudo xohlasa, bir yangi bir obyektimiz tugadi. Meni obyektimda Masirxon degan yigit sizlarga tanishtiryapman. O'zimiz pochchamiz. Provedda xizmatda, Sokol xizmatda bemalol O'zbekiston bo'ylab, mana ko'ringlar, ishlar juda yoqdi, maza qildik. Narxlari ham qulay ekan, bemalol Masirxonga murojaat qilinglar. Qo'li gul usta ekanda, qo'li gul. O'zingizdan aytib qo'ying. Bu yerda bizni xizmatlarimiz авточинка li проверка qilib berdik. Sokol xizmatlarimizga Angola Blackdan qilib berdik. Charxlab, ideal holatda chiqarib berdik. Charxlab ustidan anaqa urildi. Авточинка urib berdik. Bemalol Masirxon nomerini yozib qo'yamiz. Bemalol telefon qilishinglar mumkin. Xizmatlarni bemalol aytishinglar mumkin. O'zbekiston bo'ylab, vodiy bo'ylab. Rahmat sizlarga.